Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. De Jong faqat 2 klub taklifini ko'rib chiqishga tayyor. Barcelona va Niderlandiya milliy jamoasining 25 yoshli yarim himoyachisi Frenkie de Jong Manchester Unitedga o'tishdan bosh tortmoqda. U faqat Bavariya yoki Chelsea ga o'tishni ko'rib chiqishga tayyor. Bu haqda Mundo Deportivo nashri xabar bermoqda. Manbaga ko'ra Barcelona futbolchini sotishga qaror qilgan. De Jongning o'zi esa jamoani tark etishni istamayapti. Agar o'yinchining pozitsiyasi o'zgarmasa, klubining maoshini kamaytirish bo'yicha muzokaralar olib boradi. Transfer market Frenkie'ni 60 million euroga baholamoqda. Uning Barcelona bilan shartnomasi 2025-26 mavsum oxirigacha amal qiladi. U klubning eng ko'p maosh oluvchi futbolchisidir. Haftasiga 560 ming euro. Cavani Real'ga o'tishni xohlamoqda. Manchester United'ni tark etgandan so'ng erkin agentga aylangan Uruguaylik hujumchi Edinson Cavani hozircha eng yuqori saviyada o'ynashni intiqlik bilan kutmoqda. Todo Futures nashrining xabariga ko'ra 35 yoshli hujumchi Borja Mayoral bilan xayrlashgan Real safiga qo'shilishni istaydi. Cavani Chempionlar Ligasida g'alaba qozonish imkoniyati uchun qirollik klubida zaxira futbolchisi bo'lishga tayyor. Oldinroq Villarreal Edinsonga qiziqish bildirgandi, biroq Uruguaylik bu variantni zaxira sifatida ko'rmoqda. Hujumchi o'tgan mavsumda APLda 15 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urdi va 1 ta golli uzatmaga mualliflik qildi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsiyentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Kunde Barselonada qancha maosh ishlab olishi ma'lum qilindi. Sevilla klubidan shu yozda Barselonaga ko'chib o'tgan fransiyalik himoyachi Jules Kunde keyingi 5 yil ichida Kataloniya klubidan bonuslarni hisobga olmaganda 57.5 million euro ishlab oladi deya xabar beradi Canada NSR. Manbaga ko'ra Kunde Barselonadagi 1 yilida 9.5 million euro ishlab oladi va keyingi 4 yil ichida soliqlardan oldin 12 million euro ishlab oladi. Shuningdek 23 yoshli futbolchining shartnomasida o'ynagan 60% o'yini uchun 2 million euro va qo'lga kiritilgan unvonlar uchun 1 million euro miqdorida bonuslar belgilangan. Transfer summasi 50 million euroni tashkil etdi va turli bonuslarni hisobga olganda bu 62.5 milliongacha oshishi mumkin. Avvalroq Kundening o'zi Londonning Chelsea jamoasiga borish mumkinligini tan oldi. Biroq ko'kanoliklar prezidenti Jon Laporta klub muxlislari va bosh murabbiy Xavining mehrini his qilib, futbolchi bilan shartnoma imzolashga juda qiziqqan Barselonani tanlagan edi. Kunde o'tgan mavsumda Sevilla safida 44 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urdi va 1 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Transfer market portali Fransiya terma jamoasi futbolchisini 60 million euroga baholamoqda. Chelsea Alonso'ni Barselonaga qo'yib yuboradi, agar 50 million funtli xaritni amalga oshira olsa. Chelsea Brightonning chap qanot himoyasi Mark Kukurelani 50 million funtga sotib olishga yaqin turibdi. Thomas Tuchelga futbolchining o'yinlari yoqadi. Tuchel Ben Chilwellga chap qanotda kuchli raqib bo'lishini xohlaydi. Qolaversa potensial yangi futbolchidan chap markaziy himoyachi sifatida foydalanishi mumkin deb esa Ze Guardian. Chelsea Kukurelani Getafe'da o'ynaganidan beri diqqat bilan kuzatib kelmoqda. Hozir klub muzokaralar muvaffaqiyatli yakunlanishiga umid qilmoqda. Kukurela o'zi rivojlanib sovrinlar uchun kurasha oladigan jamoada o'ynashni xohlaydi. Agar Chelsea va Brightonning Kukurela borasidagi muzokaralar muvaffaqiyatli yakunlansa, London klubi Ispaniyaga qaytmoqchi bo'lgan Marco Alonsoni Barselonaga qo'yib yuboradi. Cesar Azpilicuetaning kelajagi Chelsea Andres Christensen va Anton Rudiger ketgandan keyin yana bir markaziy himoyachi bilan shartnoma imzolashga bog'liq. Bu yozda London klubi Kaledo klubi Alini sotib oldi, ammo Jules Kunde, Nathan Ake va Matte Seligitlar uchun kurashda mag'lub bo'ldi. Chelsea 21 yoshli himoyachi Wilson Fonanaga qiziqmoqda, biroq Leicester 85 million funt sterling taklif qilsa, uni sotishga tayyor. Barcelona muxlislari uchun ajoyib xushxabar.
Manchester City yarın himoyasi Bernardo Silva Barcelona bilan shartnoma borasida kelishib oldi deb xabar beradi Ispaniyaning sport nashri. Oldinroq Kataloniya klubi Portugaliyalik Xabek bilan Manchester United va Chelsea qiziqish bildirayotgan Gollandiyalik yarim himoyachi Frenkie de Jongni sotgandan keyingina shartnoma imzolash mumkinligi haqida xabar berilgandi. 27 yoshli futbolchining shaharliklar bilan shartnomasi 2025-yilning yozga qadar amal qiladi. Transfermarkt portali Portugaliya terma jamoasi futbolchisini 80 million yevroga baholamoqda. Bernardo Silva o'tgan mavsum Manchester City'ning barcha musobaqalar doirasiga 50 ta o'yinda maydonga tushib, o'z hisobiga 13 ta gol va 7 ta golli uzatma yozib qo'ygan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosib unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.